Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan benihoyatda xursandmiz. Sizlarga yana bir yangiligimiz: determinant розовый pomidorlarning ichida Rocky degan navimiz. Bu pomidorimiz 220-250 gramm qattiqligi, sizlar taniydigan platinumga o'xshaydigan qattiqligiga ega, maza judayam shirin pomidor, qoshi bilan uziladi. Inshaalloh, bu pomidorimiz determinant, bo'yi 70 dan 1 metrgacha bo'ladi. Bu ham 8 xil kasalga emlangan va inshaalloh bu pomidorni xudo xohlasa 2026 yil pomidori bo'ladi. Xudo xohlasa, buni biza olib kelayotganimizda, buni o'zini sinov uchastkalarida ham ko'rganimizda ham eng chempion pomidorlardan biri edi. Uni inshaalloh biz O'zbekistonga olib kirdik. Kelinglar, xarid qilinglar, inshaalloh hosilidan baraka topinglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Genetik Seeds sizlarga hamisha yangilik qilishda harakatda. Sizlarga rahmat.